Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, MyHouse kuzatib borayotganlar. Yashnobod tumanida joylashgan 4 xonali kvartirani video obzorini qilib beraman. Golden House domlaridan 9 etajga 5-chi qavatda joylashgan 4 xonali kvartira. Kvartirani umumiy kvadrati 116 kvadrat metr. 4 xona, 2 sanuzeldan iborat. Ko'p turgan joylar bo'lmas. Stoloviy. Bu joy kuxnya. Kuxnya, stoloviy. Прихожки. Buxona zalga ajratilgan. Bu родительский спальня. Ichida alohida o'zini sanuzeli, garderobi bor. Kvartirani remont qilishda sifatli qurilish mollaridan foydalanilgan. Remont qilinganiga 4 yil bo'lganiga qaramasdan juda ham yaxshi saqlangan, ko'p turgan eshigida garderob va sanuzel. Общий санузел коронасы. Китахоны болели учен ажиратылия. Детские комнаты. Уешилиям гардероб. Болеланы кейм кечейлеры учен. Моджерлиям. Bu yana bitti deskiy komnata. Demek bu joyimiz Yashnobod tumanida Golden House domlaridan 5-chi qavatda joylashgan 116 kvadrat metrli kvartira 4 xonadan iborat. 2 sanuzel bor. Kvartirani narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqqan bo'lsa marhamat 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.